Assalomu alaykum do'stlar. Bugundan boshlab siz bilan CCNA sertifikatini kurslarini boshlaymiz. CCNA sertifikati nima? Bu Cisco kompaniyasini level 1 darajasidagi kursi hisoblanadi va bu kursni tugatganingizdan so'ng siz CCNA sertifikatini olasiz. Bu sertifikat sizga nimalar beradi? Bu sertifikat sizni level 1 darajadagi bilimingizni isbotlab beradi. Bu level 1 darajadagi sertifikat nimani qilib beradi? Demak, ekraningizda ko'rib turibsiz, tarmoq qurilmalari bor. Mana shu qurilmalarni tushunadi va bu qurilmalarni aksariyatini boshqarib, kerakli tarmoqlarni qurib bera oladi degan maqsadda. Boshqa sertifikatlardan nima farqi bor? Demak, Cisco dunyo bo'yicha o'zini o'rni juda ham yuqori va ishonchliligi va uzoq muddat ishlashi, muammolarsiz ishlashi bilan birgalikda o'zini qiymatini ham ancha yuqori ushlaydi. Shuning uchun dunyo bo'yicha data sentrlarda, banklarda, hukumat tashkilotlarida asosiy qurilmalar Ciscodan ishlatiladi va ularni sozlash birozgina murakkab hisoblanadi. Interfeyslar ham odatda kamroq ishlatiladi. Asosan command line interface, ya'ni qora ekranda kodlar, buyruqlar yozish orqali bajarilishini hisobiga xavfsizligi ham yuqori hisoblanadi. Xo'p, bu sertifikatni olish va o'rganish orqali siz nimalarga erishasiz? Level 1 darajasida, ya'ni boshlang'ich darajadagi bilimingizni demak aniq ko'rsatib beradi. Bu daraja где-то demak 1000 ga yaqin foydalanuvchi bo'lgan tarmoqlarni bemalol o'zingiz loyihalash, qura olish va ularni boshqara olishingizni, xavfsizlik tizimlarini o'rnatishingizni ko'rsatib bera oladi. Asosan tarmoqda va bu demak o'rta biznes darajasidagi bilimlarga egaligingizni ko'rsatib beradi va boshlang'ich ishlarga kirishingizga juda ham qo'l keladi. Xo'p, endi CCNA sertifikatini mana bu yerda ustunligi va qo'shimcha ma'lumotlari keltirilgan, ya'ni nimalar o'rgatiladi bu yerda va qanday joylarda ishlaydi buning Cisconing qurilmalari va demak umumiy protokollari va boshqa CCNAdan keyin sertifikat turlari mavjud. Ular haqida uni raqobatdoshlari, masalan, CompTIA yoki Huawei'dagi, Juniper'dagi va boshqalar ham mavjud. Ulardan nimaga yuqoriligi, amaliyot darajasi yuqoriligi, ish bozori yuqoriligi va ustun turishi haqida qisqacha ma'lumotlar ko'rishingiz mumkin. Xo'p, endi o'zini mutaxassislarini tayyorlash uchun Cisco kurs tashkil qilgan. Bu yerda, mana bu yerda onlayn ingliz tilida ko'rib olishingiz mumkin. Birozgina barcha darslar asosan ingliz va bir qancha boshqa tillarda, lekin asosiy o'zbek tilida yo'q. Kurslar shu yerdan o'rganish mumkin. Ingliz tilini biladiganlar, agarda ingliz tilini bilmasangiz, O'zbekistonlik demak mutaxassislar tomonidan ham yaratilgan O'zbekiston Cisco demak kurslariga qatnashishingiz mumkin. Mana bular ham o'zlarining kurslarini taklif qilishyapti. Chiroyli, yaxshi o'tilgan darslar, demak o'qituvchilarimiz, instruktorlarimiz va demak umumiy ma'lumotlar berishyapti. Shu yerdan ham o'rganishingiz mumkin o'zbek tilida. Xo'p, va nimalar o'rganish bo'yicha mana bu yerda qo'llanmalar, hamma narsa ko'rsatib o'tilgan va men bu kursim orqali nima qilmoqchiman? Bepul bu kurs bo'ladi. CCNA kursimiz orqali men o'zimda demak qo'limdan kelganicha shu kurslarni o'zbek tilida demak sizlarga taqdim qilmoqchiman. Xo'p, shuna qilib demak CCNA kurslarini boshladik.